Afiyet olsun. Ben de kırma ama. Şurada olsun. Böyle bir sakin durdum. Böyle sakin durdum. Ya yine bir gelen de sonra sen bir şey. Şu kadın. Öyle mi? Gel. Kaç. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun biz Rishtonga keldik. Sababi uzab zo'r, ya'ni youtuber Muhammadjon akani bugun osh ekan. Shatta bugun Muhammadjon akani prank qilamiz aziz. Kachistvaga unchalik ham e'tibor bermaysizlar. Apparatlarim bor, lekin bilasizlar, prankni ja apparatlar qo'yib yuborsak bo'lmaydi. Telefonda eplashga harakat qilamiz. Qani ketdik. Mana azizlar, hozir ağını kamerada devam ettiremeyiz. Telefonda tepe aşı çöntemini sorunu konup duradı. Siz iş vermeyen ümitteniz. O zaman afiçant ifade de kere bağlamaya çıkıyor. Afiçant bir okşuyor. Dostum var, gönlüm. Evet. Kaçıncı metre olarak? 8 olmuş. Ne? Tost patip falan hastan. Ne? Tepani yig'ishtirib olasizlar ekan, mana tepa chiqsin bilib qo'yasan. Ha. Berani. Bo'ldi. Mana hozir akalarimiz mevani kesib berishdi, buyurishdi. Buni ham o'zimiz chiroyli qilib, mana o'zim zo'r qilib tayyorlab kirib beraman. Lekin oxirida xizmatim haqqini boshqacha olaman. Şuna. Şu var. Sağ bize kimin için ne
O'zim yugurib xizmat qildim, do'ppilarni bostirib. Malades, malades. Sabr qilinglar, rahmat. Kanallarga omad, faqat layk bossinglar. Bunaqangi pozitivni realni uncha-uncha odam beramlay deb gapiyor. Layk. Gapiyor aka, rahmat. Sog' gapiyor, ha? Malades. Bir kamerani ko'rib, ahamiyat beraman, bunda kamerani ko'rdim men. Ko'rdingizmi? Ko'rdim, mana turtib qo'ydingizmi, ular bilan sizlar yaxshisizlar endi. Men mana 1.800.000 desa, xayol shu bilan ketibdi-da. 1.800.000. Lekin mana uni ham oldingiz. Yo, endi. To'g'risi, yegan o'zi to'laydi. O'zi eng bor gapim shu yildi, shu yegandan keyin shunga to'lashdan bilish kerak-da. Ha, shu kutib o'tirdingiz-da. Qadada. Choy poyishdingmi? Choy poyishdingmi o'zing? Oshib, qalatdan choy tashayapsan. Malades. Yomon deb taqqatdim. Davay, nima qilinglar, hisob beringlar. Kamchilikda bo'ladi aka. Ikkala uzun, rahmat, rahmat. Bloggerlar shuna qvardik-da. Jahongir oshxonasi ko'rdi ketdi. Jahongirda turaverasizlar. Rahmat. Javob, javob. Javob, endi suratlar hammasi videolar ketdi. Malades. Shunchalik kuhnaga kirib ishlab, kim bo'lsa choy tashidi bu. Malades. Ve etti yolda. Bitti Matis kelyapti dedi. TikToker dedi. Siz mana emas mi? Yo'q, keyin o'tdi Matis bilan TikTokdan. Ha. Malades. Aka ayting. 625 ming so'm. Yo'q, sizga ketaklimi o'zim bichoq qilib qo'ydim. Hozir bor-ku.
Mana prankimiz Javohir choyxonasida bo'ldi, mana akalar bilan. Men to'g'risi kutmagan edim, lekin shunchalik o'zim adrenalin oldimki, demaydigan, chunki bu videoni o'zim ham ko'raman, xudo xolasa, va bu videoni o'zim ham bir-ikki kunda chiqaraman, xudo xolasa. Yana ozgina cho'zmoqchi edim, siz mardek ko'rdingiz. O'shancha uzoq qolmadi, zo'r. Men o'zim shunaqangi haligi inson hayotda hali aytadiki, o'q uchoqlar bor deydi. Hamma narsada bor-da. Kinoda ham bor. Chetel kinosida bor, to'g'ri o'zbek kinosida yo'q narsa. Haligi ashushiyani, misol uchun ashushiyani sekin pikka ko'tariladi, tushadi, ko'tariladi, tushadi. Bu shunaqangi narsani sezdim men. Realni bilganim yo'q, boshqa yo'q. Jivoy chiqdi, toza chiqdi. Men siz uchun bu gap. Bu gap. Lekin o'zim uchun mazza qildim. Boshlarimga yotib ketdi mana Rahmat. Undan keyinlar shunaqangi zo'r chiqsin. Xudo xolasa. Rahmat. Ketdik.